assalomu alaykum azizlar sizlar bilan bugun tuzli amulet tayyorlaymiz juda ham mazali chiqadi kimdir retseptini so'raganda men nachinkasi bilan tayyorlab ko'rsatdim buning uchun birinchi ser bilan sosiskini qirg'ichdan chiqarib olish kerak bo'ladi maydaroq qirg'ichdan chiqaramiz menda 3 dona sosiska bilan 30 gramm sir ketdi to'rt porsiyaga 4, 4 kishiga mana o'tkaz bo'lganimizdan keyin сыры o'tkazamiz keyin bu massamizni aralashtirib yuboramiz aralashtirib bo'lganimizdan keyin alohida idishga birinchi portsiyaga 2 dona tuxum ketadi va ozgina sut ketadi ozgina sut qo'shib yaxshilab aralashtiramiz tuz xohlasalaring peret solishingiz mumkin keyin bu massani qizib turgan skovorodkaga ozgina yog' quyib quyamiz olov sal bastroq bo'lishi kerak baland bo'lmasligi kerak bo'lmasa tezda tayib pishib qoladi tepasi pishmay qoladi endi mana pishgandan keyin aylantiramiz teskarisini teskarisini aylantirganimizdan keyin sirli nachinkamizni qo'yib ikkinchi tarafini yarmini yopib qoppoq qilib yopib va skavarodkani qoppog'ini yopamiz besh minutga ustini chiroyli qilib mayonez ketchup ko'katlar bilan bezatamiz sizlarga amulyetim yoqdi degan umiddaman e'tiboringlar uchun rahmat xayr sog' bo'linglar